Bismillahirrohmanirrohim. Muhtaram azizlar, tutayotgan ro'zalaringiz qabul bo'lsin. Muborak Ramazon oyidagi barcha fazilatlardan Alloh nasibador aylasin. Siz azizlar bilan Ramazon oylaridagi turkum suhbatlarimizni davom ettiramiz. Ramazon bu oilani bir-biriga mehr oqibatini ziyoda qilishga sabab bo'ladigan oy ekanligini sizlar bilan birga eslashib, oilani muqaddasligi haqida, har bir oila a'zosini oiladagi o'rni, fazilatlari haqida qisqa suhbatlarni boshlagan edik. Oila deganda bu azizlar, ko'pchilik o'ylagandek faqat er va xotindan iborat emas-da. Oila bu katta bir qo'rg'on. Oilada ota bor, ona bor, aka uka bor, farzandlar bor. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam xayrukum li ahlihi deganlar, sizlarning yaxshingiz o'zini oilasiga yaxshi munosabatda bo'ladiganingizdir deganlarida mana shu butun oila nazarda tutilgan. Faqat ayol emas, butun ahl. Shuning uchun oilada har bir oila a'zolarini bir-birlari orasidagi mehri, muhabbati, munosabati, haqqi, huquqlari dinimizda go'zal yoritilgan. Bugun mana shu oila a'zolari bo'lgan aka-ukalar munosabatlari haqida gaplashamiz. Bugungi kunda ota-onani mashaqqat ila dunyoga kiygizib, katta qilib qoldirgan farzandlar, aka-ukalar afsuski ota-ona vafot etgandan so'ng meros talashib, bir-birini sudga beradigan, hatto bir-biriga dushmanga aylanadigan holatlarni ko'ryapmiz. Ota-ona jonini qurbon qilib farzandlarini bir tanu, bir jon, bir-biriga suyanchiq bo'lib yashashlari uchun tarbiyalagan bo'lsa-da, afsuski ba'zilar dunyoviy manfaat uchun aka-ukani mehr oqibatini unutayotgani juda alamli. Aka-uka odatda mehribon bo'ladi bir-biriga, lekin kunlar o'tib boradi, negadir shayton aralaydi, begona aralashadi va natijada aka-ukalar dushman bo'ladi. Hayotiy tajribamiz shuni ko'rsatadiki, ba'zan begonalar orasidagi dushmanchilikdan ko'ra agar aka-uka dushman bo'lib qolsa, begona dushmanlardan ham ashaddiyroq bo'lib ketar ekan. Alloh saqlasin. Nahot shular aka-uka deb hayratlanib yoqa ushlagan holatlarni guvohi bo'lamiz hayotda. Begonalar ham bir-biriga bunchalik yomonlikni ravo ko'rmaydigan holatda aka-uka shunaqa yomonliklarni ravo ko'radiki, bir-birining omadsizligidan, bir-birini baxtsizligidan xursand bo'ladigan darajada bo'ladi. Alloh o'zi saqlasin va kechirsin bunaqa xato illatlarimizni. Sahobalar bir-birlarini tanimasa-da bir-biri uchun aka-ukadek munosabatda bo'lgan. Qur'oni Karimda aka-uka haqida kelgan, birodarlik haqida kelgan oyatlar o'zi aslida haqiqiy oiladagi aka-ukaga ham taalluqli. To'g'ri, ko'proq bizda birodarchilik deganda begonani tushunamiz. Yo'q, birodarchilik, aka-ukachilik bu oiladan boshlanish kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Makkadan Madinaga kelgan muhojirlarni makkalik ansoriylar bilan aka-uka qilib qo'yganlar. Chunki ular vatanidan ajradi, oilasidan ajradi deb bir-biriga mehr ko'rsatishni o'rgatganlar va ular shu darajada mehribon bo'lganlar. Ammo bugun biz gaplashayotganlar bir ota-onani farzandlari, aka-ukalar qay darajada bir-biriga mehr, mana bu narsani bilishimiz kerak. Buning uchun oilada har birimiz o'zimizni o'rnimizni bilishimiz kerak. Aka, azizlar, uyning ustuni. Aka oilada otasidan keyingi suyanchiq. U kichiklariga mehr, tarbiya, himoya va yo'lboshchi bo'lishi kerak. Aka nafaqat moddiy, balki ma'naviy jihatdan ham oilaga yetakchi bo'lishligi kerak. Payg'ambarimiz alayhisalom kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyatihi deganlarida, har biringiz rahbarsiz, har biringiz qo'l ostindagilar uchun mas'ulsiz deganda mana shu nazarda tutilgan. Otadan keyin aka oila boshlig'i bo'lib qoladi. Va u boshliqlik deganda ukalarini aytaylik ta'ziq bilan ushlab turishlik emas yoki ukalariga qandaydir zulm qilishlik emas, balki eng birinchi ularga mehr ko'rsatish kerak azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislari bor. Laysa minna man lam yuqqir kabirana va yarham saghirana dedilar. Kattalarni hurmat qilmagan, kichiklariga mehr ko'rsatmagan odam bizdan emas deyapti. Ya'ni bizni ummatimiz emas deyaptilar Payg'ambarimiz alayhisalom. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilgan muhojirlarni mahalliy ansoriylar bilan birodar qilib qo'yganlarida, ular shunchalik bir-birlarini yaxshi ko'rib, aka-ukaday munosabatda bo'ldilarki, o'z uylarini, boyliklarini, hatto meroslarini ham bo'lishga tayyor bo'ldilar. Anas bin Malik radhiyallohu anhu rivoyat qiladilarki,
Ansoriylar muhojirlar bilan o'zlarini bor yo'g'i bilan bo'lishardilar. Ular mollarini ikkitaga bo'lib, yarmini muhojir aka-ukalariga berdilar dedi. Imom Buxoriyda keladi bu. Qarang, o'zi aka-uka emas, ma'naviy aka-uka qilib qo'ydi payg'ambarimiz alayhisalom. Mana shu aka-uka bo'lganlar bir-birini tanimagan bo'lsa-da, bugun aka-uka bo'lib, bugun molini yarmini kecha uka bo'lgan ukasiga yoki akasi birodariga berishlikka rozi bo'lgan ekanlar. Bizlarda-chi azizlar, aka-uka bir ota-onani farzandi. Ota-ona hamma farzandini yaxshi ko'radi, bir xil ko'radi azizlar. Ba'zan farzandlar o'ylaydiki, ota-ona akamni yaxshiroq ko'radi, ukamni yaxshi ko'radi deb o'ylaydi-da, o'sha hasad boshlanadi. Yo'q azizlar, unaqa emas. Aslida ota-ona ham mana shu narsani bilish kerakki, shuning uchun ham islomda farzandlar orasida adolat munosabatini qo'yish kerak. Farzandlarga adolat bilan hammasiga bir xil ko'rishlik kerak. Aslida mana shu islom talabi. Adolatni buzmaslik kerak. Lekin shu o'rinda tabiiyki kichigiga nisbatan sal mehr kuchliroq bo'lishi mumkin. Chunki odatda kenja bolani keyinroq ko'radi. Ehtimol o'sha yoshligi uchunmi biroz mehr ko'proqqa o'xshab ko'rinadi, lekin akani yomon ko'rdi degani yoki opasini yomon ko'rdi degani emas. Ularga chiroyli munosabatda bo'lish kerak. Yusuf alayhisalomning aka-ukalari qilgan xatoligini qilmaslik kerak. Yusuf alayhisalomning aka-ukalari otasi Yusuf alayhisalom va ukamizni bizdan ko'ra yaxshi ko'radi deb hasad qilib, Yusuf alayhisalomni olib borishib o'sha quduqqa tashlab yuborishdi-ku. Otasiga kelib yolg'on gapirishdi, o'g'lingizni bo'ri yeb ketdi deb. Allohning marhamati bilan Yusuf alayhisalom quduqdan chiqdi, Misrga ketdi. U yerda qancha qiyinchiliklarni boshlaridan o'tkazdilar. Hatto zindonband bo'ldi. Qancha u yerda qiyinchiliklar va oxir oqibat Allohning marhamati bilan mana shu Misr diyorining vaziri bo'ldi, xazina boni bo'ldi. Yillar o'tib aka-ukalari oldiga kelganda ularni kechirdilar. Qarang, biz esa aka-uka bir-birimizni kechira olmayapmiz. Shuning uchun aka-ukalar munosabatida juda ham chiroyli munosabat qildirilishi kerak. Aka-ukalarning oralaridagi haqqi huquqlariga ehtiyot bo'lish kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aka-uka haqlarida ko'p gapirdilar. Ular bilan chiroyli muomala qilishlikka gapirdilar. Aka-ukasiga tarbiyachi va homiy bo'lish kerak. Rasulimiz aytadilarki, kimki o'z qarindoshlari bilan aloqani uzsa, Alloh undan uziladi dedilar. Imom Buxoriyda keldi. Aziz aka-ukalar, bir-biringiz bilan aloqangizni uzib qo'ygan bo'lsangiz, sizdan Alloh o'zini aloqasini uzdi deb biling. Alloh saqlasin. Kimki o'z akasidan, ukasidan aloqasini uzsa, Alloh undan aloqasini uzadi dedilar payg'ambarimiz alayhisalom. Buxoriy rivoyat qildi. Uka akaga itoat qilishi, uni maslahatlariga amal qilishi kerak. Kichiklarimiz kattalarimizni hurmat qilsin degan hadis bor, Termiziy rivoyat qilgan. Aka-uka bir-biriga g'amxo'r va suyanchiq bo'lishliklari kerak. Payg'ambarimiz alayhisalom yana boshqa hadisda aytadilarki, mo'min kishi mo'minga aka-ukadek, ular bir-birini mustahkamlaydigan binodek dedilar. Bu yerda begonani aytyapti. Begona mo'minlar bir-biriga mustahkamlaydigan binodek deyotgan bo'lsa, endi o'zi mo'min musulmon aka-uka bir-biriga qanday bo'lishlik kerak? Mol, dunyo sabab aka-uka orasiga adovat tushmasligi kerak. Birovlaringiz birodaringizga hasad qilmang. Aka-ukangizga hasad qilmang, g'azablanmang, uni aybini qidirmang dedilar payg'ambarimiz alayhisalom Muslim rivoyatida. Bugun biz sahobalardan ibrat olishimiz lozim. Oilada aka-ukani munosabatlarini mana shu o'tmish sahobalar, o'tgan ajdodlarimiz qatorida ularni hayotidan o'rnak olib, xuddi mana shu uslubda aka-ukachilik davom ettirishimiz kerak. Aka-uka bir-biriga mehribon bo'lishligi lozim azizlar. Ba'zan aka-ukalar xuddi begonalardek bo'lib qoladi. Hozirgi kunda juda ham afsuslanamiz, ba'zan aka-ukalarni bir-birlari bilan ko'rishib, meros talashib, sudlashayotganini ko'rganda. Bir hikoyat o'qigan edim. Bir aka-uka bo'lgan ekanlar. Ular birgalikda sherik bo'lib dehqonchilik qilar ekanlar. Dehqonchiligini, hosilini teng bo'lib ikkalasi o'z omboriga olib kirib qo'yar ekan. Hosil yig'ilibdi, dehqonchilik qilinibdi, bug'doylarni yig'ib qoplarga solib o'z omborlariga kirib qo'yishgandan keyin kechqurun ukasi o'ylanib qopti-da, akam oilalik bo'lsa, men uylanmagan bo'lsam, akam bechora men bilan tengma-teng mehnat qiladi-yu, yana teng hosil oladi. Bu adolatsizlik emasmi deb o'ziga ulushidan bir qopini olib akasini omboriga olib kirib qo'yib. Aka o'ylanibdi u yoqda, ukam men bilan teng ishlaydi, o'zi kichik bo'lsa ham harakat qiladi, lekin hali uylanmagan, oila qilish kerak. Adolatdanmi shu bir xil qilishimiz deb
ukasiga bildirmasdan akasi bug'doyni olib chiqib ukasini omboriga qo'yar ekan. Bir kuni ikkalasi qop ko'tarib kelayotganda tunda bir-birini ko'rib qolishib va nima gapligini bilgandan keyin aka-uka bir-birini quchoqlab rosa yig'lashibdilar. Bu ularning mehri edi azizlar. Hozirgi kunda esa ba'zan akamiz nima yeyapti, ukamiz nima qilyapti bilmay qolamiz. Alloh bizni kechirsin. Hammamiz to'g'ri o'z oilamiz, bolam chaqam deymiz, lekin biz aka-ukamiz azizlar. Onadan qolgan meroslar, akangizni yuzlariga qarasangiz otangiz, ukangizga qaraganda onangiz ko'rinadi. Bir-biriga mehr qilishligi, oqibatli bo'lmoqligi lozim. Aka-ukalar ota-onani hayotini mazmuni. Ota-ona mana shu mening farzandlarim bir-biri bilan inoq va ittifoq o'ssinlar, ahil bo'lsinlar deb o'zlarini qurbon qilib bu dunyodan o'tib ketadilar. Shunday ekan, aka-ukalar bir-biri bilan juda chiroyli munosabatda bo'lishliklari lozim bo'ladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, azizlar, aka-ukachilik munosabatida ushbu xulosani beramiz. Aka ukasiga g'amxo'r, mehribon, uni himoya qiluvchi, tarbiyachi bo'lishi kerak. Uka akasini hurmat qilishi, uni maslahatlariga amal qilishi kerak. Bir-biriga hasad va adovat emas, mehr va muhabbat qilishi kerak. Dunyo uchun aka-uka munosabatini buzmaslik kerak. Aka-ukani orasini buzishlikka harakat qilishlik ham katta gunoh. Kelinlarimiz buni bilib qo'yishlari kerak. Ba'zan o'zlari bilmasdan aka-ukani munosabatini buzib qo'yadilar. Ularni ba'zi bir harakatlarini bir-birlariga aytib yoki hasaddan aka-uka munosabatini buzib qo'yadilar. Mana shu narsadan aka-ukalar o'zlari juda ham hushyor bo'lishliklari kerak. Alloh taolo barcha aka-ukalarni bu dunyoda bir-birlari bilan ittifoq bo'lib, u dunyoda jannatida jamlanishligini nasib qilsin azizlar. Xonadoningizga fayz, barakot bersin. Assalomu